odam faqat yaxshiliklarni o'zini qilish bilan jannatda bo'lib qolmaydi yomonliklardan qaytish kerak shuning uchun qaytariqlar va buyruqlar degan narsa bor shu ikkovi bitta bo'ladi keyin biz butun iymonli odam bo'lamiz keyin biz yaxshi odam bo'lamiz yomonliklarni qilmasdan yaxshiliklarni ham qilmasa u ham yaxshi odam bo'lmaydi ichmaydi chekmaydi yuvos zino qilmaydi birovni haqqini yemaydi lekin namoz o'qimaydi yaxshi odam emas u ham namoz o'qiydi zikr tasbeh quron jamoat ehson sadoqat lekin g'iybatchi tuhmatchi zinokor birovni haqqini yeydi bu ham yomon odam u ham rasvo odam bo'ladi yaxshi odam bo'lish uchun yaxshi odam bo'lish uchun shu ikkovi bo'lsin o'ng qo'lim yaxshiliklar bo'lsa chap qo'lim yomonliklar bo'lsa yomonliklarni qilmaylik yaxshiliklarni qilaylik keyin biz inshaalloh o'sha olloh qur'onda aytgandek payg'ambarimiz alayhissalom hadislarida aytganlaridek eni shunda shuna odam bo'lamiz biz chunki olloh aytgandek banda bo'lmasak payg'ambarimiz alayhissalom aytganlaridek ummat bo'lmasak ochig'i lo'nda qilib aytganda biz jannatga kira olmaymiz